Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda, ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. O'sha, to'xta. Aql to'y o'zicha. Abdullajon sovg'asi deyapman men senga. Qo'yaman hozir. O'tgan safar Abdimga loyni bulg'ab ketding, indamadim, to'g'rimi? Gaday, tirishma. Kuchi yetmaydi baribir menga. Hozir isqor porolik qilib, shistovka qilib, bunisini ham tog'angga aytasanmi? Конечно aytaman. Tog'am bizga nima dedi? G'ish qo'yiladi dedi. Lekin sen o'sha maktab bolalarga памятка beryapsan-da. Menga qara, Sayfi, agar Nima agar? Nima agar? Sen gaday запомни. Chaypab tashiyman, chunki kuching yetmaydi sana. Ibi tog'ajon kelyapti. Qani? Seni ham, tag'ay ham, иди нахуй. Esingdan chiqarma, qishloq dubanlari qaytmas chayir bo'ladi. Agar yana bir marta oldimdan chiqsang, bu safar ko'maman. Один один gaday. Lekin 2-1 qilaman. Tog'da olma ilar keladi, yuragimga yesh o'tin yoqib tog'da ko'zlar. Men senga hali to'g'riga ko'rsataman. Самое главное, shamolga shamol bo'lsa deydi. Menga sakraganlarni o'zim joyiga qo'yib qo'yaman. Sayfi чё-то g'isht deganday bo'luvdimi? Men bir ishlagan odam deb o'ylayman. Lapay tog'ajon, nima qilyapsan? Ish tashiyotgandim. Man san indis kinoga o'ynayapsanmi deyman, u yoqdan bu yoqqa dumalaysan. Tog'ajonim, g'ish toshi urib belmanoday bo'lib qoldi-ku, shunga bellar to'g'irlash anavisi mashqini qo'yotgandim. Sayfulla qani? Sayfulla demang, jiyanjonim, sizni mehribonchangizku. G'isht toshi desam, nima kerak menga g'ishing deb konga cho'milishga ketardi. Bel qanday? Zo'r, zo'r tog'a. Yo bir dumala olasanmi? Yo, hammasi чётко. Ha, ha, yaxshilab to's. San oldin kelsam, qo'lni ko'rsataman man sana. Tog'ajon, mehriboncha keldi. Keladi, yor keladi, yor keladi, tog'da yor vafodor keladi. Keladi, yor keladi, tog'da yor vafodor keladi. Tog'da olma ilar keladi. Bormi og'riq? Qayerda eding? Tog'ajon, konda cho'milishda edim. Uzr, boshqa qaytarilmaydi. Borisingni qirak. Uylanaman deydi. Sasonchani shamollatib o'ylasan. Oho, начинашка lar anglayapsanmi, aya? Va seni deb bo'ldi qilamiz. Sayfijon, gap yo'q. Birinchi marta мужик lik qilding. Tag'angga aytib bermading. Chunki bu dunyoda senga o'xshagan hamma ko'p emas, gaday. Sayfijon, esingdan chiqarma. Bu dunyoda hamma ham yaxshi bo'lavermaydi. Kimdir ko'tiklar qilib turish kerak. Men shu uchun dunyoni bir tekis tushyapman. Lekin mana bu tag'ani shapot uchun sen hali javob berasan. Voy, o, muncha irg'achiga o'xshab arazlayverasan, erta armiyaga borsang nima qilasan? Короче, давай, bor, kiyim almashtir. Tog'am aytdi, ko'chadagi g'ishtlar ichkari kirgizish kerak. Seni deb bo'ldi bu. Tushunmayman tag'angga. G'ishlarni kirgiz, chiqar, kirgiz, chiqar. Nima, biz mardikormizmi? Tva, hovli kimniki? Tog'amnikimi? Xohlagan ish qildiradi. Buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi. Oho, tag'angdan o'rgandingmi? Men dalada bo'laman. Sa jonimga tag'asi-yu o'zi. G'isht qanday toshsam ekan, a? Bittalab toshsammi? Yo, g'altak bilan toshsammi? Ye, gaday ustozim! Mehribonim! Mana, g'altakchani o'zi kelyapti. Yo'q, ustozim! Ustoz! Atos! Qo'rqmay zola, ustozim, ustozim. Muncha osalasan, kimsan? Zulf ko'pkarman-ku, gaday. Qaysi Zulfi, toniman? Har doim sen bilan qishloq rishalarni qilib yuradigan yordamchingman. Zulfidan men o'sha ishlarni yig'ishtirganman, obshu butkul yig'ishtirganman. Bir marta imkon ber, ishingni qilay, xizmating qilay, gaday. O, patsan. Birinchi navbatda otangni xizmatini qil. Otasini xizmatini qilmagan, meni ham xizmatim qilmaydi. Turing qolaman. Qilaman. Iltimos, bir marta shans ber. O'ylab ko'rish kerak. Mayli, senga ikkita shartim bor. Quchoqlama, yallaga boshqa. Ikkita shartim bor. Birinchisi, hozir sayfi chiqadi-ku. Aha. Shunaqa yugurib borib ko'tidan tepasan, ko'tini karragi chiqib ketsin. Gadaydan pochta deysan. Ikkinchisi, mana g'ishlarni ko'ryapsanmi? Mana oxirigacha. Ana shuni bittalab uyga toshiysan, ma'qulmi? Ma'qulki, buni toshiyman, lekin Sayfullo baqqotib ketibdi-da. Bo'ldi, menga shogird pogird kerak emas. Qilaman, bo'ldi, qilaman. Bajarasanmi? Bajaraman, любой ishing bajaraman. Mayli, sayf chiqyapti. Pas. Всё, tog'ajon, переживать qilmang. Hamma narsa yes qilamiz, bo'ldi. Buncha To'xta, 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 to'xta. Sayf, sayf, biz shogird. Tivar, o'zingdan ketyapsanmi, gaday? Gadaydan pochta. Qanaqasini bir minutga qarab ol, do'st. Menga qara. Tag'ajon ish buyurgan g'ishtlar toshida, to'g'rimi? To'g'ri. G'ishtlar toshing kelyapti. Yo'q. Mana bizni g'altakchi. Uzr so'ra, uzr so'ra. Давай. Zulfijon, ming bor uzr, ming bor uzr, adashdim, Zulfijon. Mayli, mayli. Zulfijon, ko'ryapsanmi? Ustoz bilan yursang kuchiga ham gapirolmaydi. Menga qara, aytgancha. 20 ming puling bormi sening? Bor. Давай, bitta Mana qismda. Давай, g'ishtlar toshib tursang, давай. Ketdik, magazin o'tib keling. Menga qara, to'xtada, barsani fanatkasi. Sen o'tgan safar nima deding? Mana telpak tagida hech nima yo'q, bo'm-bo'sh dedingmi? Xuddi shunday bo'm-bo'sh nima? Sayfijon, bu telpak tagi to'la ideya. Bu bosh emas, kompyuter. Buni qara. Yo'q, o'chir, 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 o'chir. Boshqa diskni qo'yib yuborpa, kechqurun boshqa safar ko'ramiz buni. Mana kim bo'ldi? Yurdi. Tush bu yerda. Tush qani mashinadan? Kauntar ruxsati yuribsanmi? Assalomu alaykum aka. Alaykum. Biz Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan tikuv mashinkalari sizga taklif etamiz. Obbo. Man germanskiy, manimcha yaxshi, qani tushuntirib bering qani. Daromad kuniga 300 ming so'm. 300 ming so'm kuniga 300 ming so'm haqi. Narxi qancha uni? Narxi boshlang'ich to'lov bor yo'q 500 ming so'm. Qilsangiz 3 kun ichida O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. 500 ming so'm, 400 ming so'm bersam bo'ladimi? 400. Mayli, faqat siz uchun. Bo'ldi. Super. Всё, man hozir pul olib kelaman, hal qilamiz. Давайте договор qilamiz. Super, super. Ha, supermen. Menga qara. Sen nima qishloqda oddiy, sodda odamlarni shaqar-shaqar pullarni olib allamoqchimisan? Men bor ekanman, sen hech qachon allalmaysan odamlarni. Esingdan chiqarma, agar qishloqqa yana bir marta tikish mashina deb kelsang, tikaman aytib qo'y, tushundingmi? Tez qurib yig'di. Detski panelga buyoqqa ketdi. Qayda ko'rgansan 500 mingga tikish mashina berganini? Annajonlar, sizlar ham ko'zlaringizni moshday ochingizlar, bironta telefon qilib bankdanmiz yoki Telegramdan karta nomeringizni tashlab yuboring desa ishonmaysizlar. Qaysi birlaringizga bo'lay, hammani qutqara olmayman, annajonlar. Sen hali ham o'tiribsanmi? Примерно. Jiddiyllatma, jiddiyllatma, katinam uxlayapti. Tez quri. Lekin gaday bekor qilding. Zo'r variant aytdingiz, shu mashinkalarni olish kerak deb, tamom. Basharangdan bitta uraymi? Nima ayellarga o'xshab uyga kirib kashta tikmoqchimisan? Ha? Men Sayfijon uni mashinkasini emas, Biznes g'oyasini bepulginaga o'g'irladim. Yaqinda biznes qilamiz. Sen va men boyib ketamiz. To'xta. Bizlar mashinkalarimiz yo'q, qanday biznes qilamiz? Qara, fikrlashing ham Lamin Yamalday детский da. Nima, sen o'ylaysan, ularda mashinka bor debdi? Ular bar mashkalar. Запомни, Sashkajon, g'oyang bo'lsa, mashinkani na uy keragi bor. Men suvsab ketdim, yur, magazinga borib suv olaylik. Jarjara bo'lasan. Tezroq yur, gaday, bu shestorkang toshidimi, yo'qmi, g'ishtdan bilmasam. Rais bormi? Boburjon bolam, shu ishing yaxshimi? Rossiyada yuraverasanmi? Pul mul jo'natsang, uyda remont qilib, to'yga harakat qilaylik. Nima? Bank ishlamayapti? Bank ishlamasa, birontadan beraversang yaxshi bo'laydi. O, rais bor. Raislarda ham muammo bor ekanda. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Tinchlik, shu o'g'ilcha Rossiyaga ketuvdi. Pul jo'natsa, pul jo'natmayapti, bank ishlamayapti, boshqa deb problemasi aytyapti. Telefonni beringlar, telefonni bering. Alo. O, bespanatga. 40 yildan beri Rossiyadasan axir. Telefoningni olasan, Play Market yoki App Store'dan Milliy Pay ilovasini skachat qilasan. Rossiya nomering shunday kiritasanda, mana rais buvani Uzcard deysanmi, Humo deysanmi, любойga pul perevod qilsang bo'ladi, annajon. Gaplashdim. Hozir sizga Milliy Pay ilovasidan pul tashiydi Boburjon. Rahmat. Sog' bo'ling. Arzon maishkami shu Milliy Payda eng arzon foizlar jo'natsa o'shanlar. Rahmat, gaday. Mahallani obro'yi ko'tarding-da. Ha, shogird молодец. Kim qanday g'ishtlar tosh tashlagandi? Ko'ramiz hozir, ko'ramiz. Gibi. Yo'q, A shogirding g'ir tishqoq ekan-ku, bitta ham g'isht toshmagan. Kamerani sindirgan, ey tog'a, endi o'ldiradi. Nimaga ishondim sanga? Ay, Sayfijon, azab tutma, bo'ldi. Buyog'ini o'zim yoqay berdi. Zulfi! Zulfi! Aytdim senga, shogirdlikka ona foydasi yo'q. Ana, uni qara, uni uxlashini qara. Sassiqday uxlaydi, qo'ttag'i chiqsa Baqirma, jo'jachani uyg'otib yuborma. Menga suvni olib ber, Sayfijon. Men o'zim bilaman buni nima qilishni. Ну-ка, рота, подъем! Menga kelding, ustozjon, meni shogirdlikka oling deb ko'timni yalagiday bo'lding. Lekin bu yoqda uxlayotibsan, men senga задание berdim. G'ishtlar toshidi. Shuncha ish qildim, gaday. Kibi, nima ishni qilding? Sayfijon, давай, rais buvani chaqir, milisani chaqir, protokol qilaylik. Uyda pul yo'qolayotgani sababini men bildim. Mana shu ginida pul yo'qolgan. Всё, hozir to'g'ri cho'qiraman. Gaday. Militsiya. Gaday, hali sen menga zo'r bo'lasan, qarab tur. Tarbiyadan. Aytdim senga, cho'qirmaylik, parod qila, tag'am tursa gazimizni beradi. Tag'i chiqmasin, mana endi ujuncha boshlanmas, hamma joyda bir порядка qilaylik. Bor, ana yerda qo'chqorda terisi bor, jinni. Olib kel bu yoqqa. Qo'chqor terisi yo'q-ku bizda tag'in. Ha, mana bu yerga ko'rpacha tashlash kerak, terisi bo'lmasa, jun bo'lmasa, bir ko'rpacha tashlash kerak. Hozircha shunday o'tirib turing, hozircha. Onqani ovqatdan. Sizlarga bir davo yo'q ekanda sizlarga. Ha, to'xtab tur, yosh katta boshlaydi ovqatni. Mol bu mol bu, molday bu. Aptekaga mana sariq pishak. Mana bu jo'robni olib ber menga. Qo'lni mana bu yerga qo'ydi. Ha, jo'rob rassoku. Mana buni qo'li jo'robdan rasvo. To'l qo'lingni yo. Bo'ladi, tog'ajon. Tog'ajon, men yuvganman, men чисто. Shunday давление qilyapsanlar, man. Tur joyingdan. Hozir man san чистый ngni chiqaraman. Birdaniga qilmaydi, ikki ish qiladi. Tintaging bilan nima bo'laman? Tog'ajon, sizni yaxshi ko'raman-da. Ha, sen hamma yaxshi ko'rasan. Mana bu salfetka yangi yilga yuvilgan. Mana qara, aptingga o'xshaydi. Yo'q, hay tog'ajon, uylantiring, kelin yuvadi. Uylangisi kelib qolibdi bu kishini. O'zing yuv, katta-katta. Kelin nimalar qiladi yana? Ko'p kishilar xizmatim qiladi. Sen nima qilasan? Rohatini ko'ring. Pasha, yuvishni o'rganish kerak, ovqat qilish kerak. Sizdan ugina, bizdan bugina degan narsa bor. Xuddi shunday, tog'a. Ey o'lasanlar. Pichoq bor, na bir. Hozircha chidab turing, tog'a. Bo'ldi, tog'ajon, o'tiring, o'zim olib kelay. Seni deb bo'lyapti. Katta-katta ishlar qilib qo'ysang, bilasanmi? Pomada. Man senga nima, уборщица man, yo домработница mi senga? O'zingdan ketma, o'zingdan ketma. Ey, hozir ikkoving ham yo'q bo'lasan, dom. Uydan, ey, yo'qol. Keling, qani, tog'a. Hozir turg'izaman, hozir kechasi qayerga borasan, maoshim yo'q. Kutingni qisib, aytganini qilib, ovqatingni ye. Yes, tog'a. Keyin kitobni o'qiysan. San menga qara. San aqlchisharlik qilma. Kitobni olasiz. Siz ham. Xo'p bo'ladi, tog'ajon. Ey, ana molxonaga hech kim bezovta qilmaysizlar. Sakonligina. Bu yerdan tushib ketamiz-ku. Chir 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 qur qurlar gaplashib kitob o'qiysizlar. Tog'ajonim, ming bor uzr, sizda bo'lganim uchun. Ta'lim olish kech emasmi? Ta'lim erta kech bo'ladimi, dabba? Ayt bunga, beshikdan go'rgacha ilm ol. Ista. Ha, istamas, oling. Xo'p bo'ladi. Oling, dakansa oling. Davay, ovqatni oling. Rahmat. Ey, Sayfi, uvillamay ichingda takrorla. Ichimda aytyapman, nima мешать qilyapmanmi senga? Nima uvillayapti? Hoy, Bobik ekan-ku. Men seni o'ylabman. Endi biz kuchuk bilan solishtiryapsiz-da, ha? Sayfijon, bitta zo'r g'azal yodladim, aytib beraymi? Nima? G'azal qani? Qani? Давай. Eshit. Alisher Navoiy g'azali ijro etadi Jo'shqin Gadoiy, eshitadi Sayfulla Haromiy. Unaqa dema. Eshit. Kecha kelg'umdir dibon, ul sarvi gulru kelmadi. Qara. Ko'zlarimga necha tong otg'uncha uyqu kelmadi. Qara, uxlamay yozganda. Lahza lahza chekdim, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon bo'g'zimg'ayu ul sho'xi bakshu kelmadi. O, gaday maestrosan. Seni og'zingdan ham normal narsa chiqagan, ha? Конечно, g'azalni kuchliligini ko'ryapsanmi? Hozirgina to'rtta she'r yozadida, to'yma to'y, qazara qazar, artsa urib qiladi. Gaday, anavi nimani kara-kara aytib beraymi senga? Aytib ber, aytib ber. Qara, yuqorida kvadrat Gaday. Boshqa bir nima deysan menga? Men senga eshak o'g'riga nima dedim, ha? Qaytmayman uyga вообще. Tog'am cho'qroq. Senga ishim yo'q, ey, tog'ashunos. Gadayga ishim bor. Sayfijon, nima qani shu go'dakkina nimadir ishi bordir. Nima gap, Zulfi? Gaday, ishga gap bor. O't bu yoqqa. Sayfijon, men hozir kelaman, xo'pmi? Tog'am tursin. Ishkanni ko'rsataman senga. Ishlarim bor. Nima gap, Zulfi? Qishloqda Zulfidan chamadonni olib chiq, begom. Men bularni ko'ziga ko'rsatib qo'yayda bir. چلا بر دستی سفیدی چلا دور من بسایدی چلا عاشقی زاد چلا بر دستی سفیدی.